Mana Lacet so'ragan obunachilarimiz 2009-yilda ishlab chiqarilgan Lacet 3-chi pozitsiyada ishlaydi. Mana Lacet so'ragan obunachilarimiz 2009-yilda ishlab chiqarilgan Lacet. 4000 dollar boshdan bo'lsa, qolganini kelishamiz variantiga. Lacet so'ragan obunachilarimiz 2011-yilda ishlab chiqarilgan Lacet bo'lsa, kelishamiz boshdan 50 million bo'lsa. Boshdan 50 millionni bersa, qolganini variantiga ham kelishsa bo'ladi avtomobilni. Gentra so'ragan obunachilarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Gentra keladi. Gentra so'ragan obunachilarimizga 2020-yilda ishlab chiqarilgan Gentra keladi. 30-40% bersa bo'ladimi? Boshdan 30-40% bo'lsa, qolgan vaqtda kelishsa bo'ladi. Gentra so'ragan obunachilarimizga 2018-yilda ishlab chiqarilgan Gentra mana. Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2021-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt mana. 2019-yilda ishlab chiqardim. Bunga ham benzinda yuritdim aka. 21 ming private bo'lgan. Hop, 2018-yilda ishlab chiqarilgan avtomashina. Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2018-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt. Mana Lacet so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Lacet 3-chi pozitsiyada ishlaydi. 1.8 motorda metallarimizga chuqur sinfga qilingan, turbo akkumulyatorlardan qo'yilgan. Hop. Balonlarımız da yaxşı qolda turibdi. Salonni ko'rsak, ichki gashkalar bular printdan qilingan. Qo'liklar bor, chol qolinmagan. Hop, barlari bor. Hop, probeg qancha bo'lgan aka? 299. Evet, hop, orqasini ochib qo'ysak. Orqasida mana aka metallar, temir metallar, zapas bo'lmalar joyida turibdi. Cho'qamiz ham asfaltda. Kraskasi qanday ekan aka buni? Toza. Kraska toza. Narx qancha bo'ladi? Narx qancha bo'ladi aka? 80. 80 million narx bo'yicha. Variantiga ham bormi yo'qmi? Darvozani oldiga. Variantiga faqat narxga. Faqat narxga kelishsa bo'ladi. Ha, qayerdagi aka? Dena Shohbek katta avtomashina. Telefon nomerini aytib qo'ying aka. 97lik 807 7414. Mana Lacet so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Lacet. Qancha deb? 1.8 motorli avtomashina, metallarga chuqurlikka qilingan, akkumulyatorlarimiz yangi turgan. Yemoriy hamma joylari o'zidan rotman. Balonlar ham yangi. O'zbek. 3-chi vazsanmi? 170 ming gravik deyishyapti. Polilarimiz bor mana. Barlar ham o'ziniki. Plutlar qo'yilgan, mejikarlar mana avtomashinaga. Tepa tomon hamma qismlari. Orqasini bir ochib ko'ramiz. Qaltlanmi? Nexus ko'ramiz. Mana orqa tomon ko'rinishlari. Orqa tomon polilar chiqqanlar hammasi. Orqasini ham qo'yamiz ekan. Kraskasi qanday aka? Katta kraskasi eshigida bor. Seli. Seli narga. Orqa eshikmi? Yo'q, oldi eshigida bor ekan kraskasi. Toza. Narx qancha bo'ladi aka? 75 million deyapti. 75 million narx qo'ysa, variantiga ham kelishamizmi aka? 4000 dollar puli bo'lsa gapirsamiz. 4000 dollar boshdan bo'lsa, qolganini kelishamiz variantiga. Qayerdagi? Asl qizirig'diki. Qizirig'. Tuvani avtomashinasi. Telefon nomerini aytib qo'ying. 99 kodi bilan 446 66 67 67. Lacet so'ragan obunachilarimizga 2011-yilda ishlab chiqarilgan Lacet 8 motorli motorlarni eshitib turibmiz. Hop, metallar qanaqa qilingan? Motorlar xolos. Mana yon tarafidan ko'rinishi. Hop, balonimiz ham yaxshi holatda turibdi, olgan chesh beradi. Salonni boshdak salon eshik ashiqalari bu yerlarni ko'rib turibmiz. Mana yerlarga nikldan qilingan poliga yaxshi tashlangan chuqurlar ham yangisidan turibdi. Barlar bor avtomashinada, pioner magnitofon qo'yilgan, tepa tom qismlari bunaqa qarib ketib yuborilgan. Hop, probegi 260 ming probeg bo'lgan, mijikarlargacha bor avtomashinada. Hop, xromini qilingan pastki detallar. Orqasini ochib ko'ramiz. Shunday detallik chizilgan joyi. Orqasini ko'rsak, mana orqa eshiklari, orqa tomonlarda ham
Allah görürüm ben bana salonlar kanaka halatta. Ne uçuyor medya? Ya sofa medya mı? Bana ne oldu bunlar mı? Orkasına çıkan çıkan ya oldu gördüm. Terliyor? Oldu da. Bana mı etamlar bana? Anam çekkeden açıp tek tapas balonla joyda tapas ya. Ankara balon joy çıkamazsa. Bunun halva diyeni yok. Kraska toza dediniz ya ki? Her yer. Orka kirelo da saat çizilgen joy. Ha orka kirelo da olarak çizilgen joy var eken. Kıdan joy toza. Narık kança böyle yaptı ki? 75 milyon lira. 75 milyon narık boş yaptı. Kemçilik yok mu ki? Hadavoy. Yok hadavoylar nölden kılınıyor. Nölden kılınıyor hamasa. Variantiye gelişmeniz mi ki? Gelişen başına 50 milyon verirsen. Başına 50 milyon verirsen o yani varianti gelip gelişse böyle rafta makinesi. Hayırdır ki? Surhan'da. Surhan'da rafta makinesi. Telefon numara ayırt payı? 97'lik. 97'lik. 227. 227. 0093. 0093. Gentra Süreken abonacılarımız 2015 yılda işlep çıkarılırken Gentra gelenler. Avtomat karabka var yanda da yaptı. 4. fakülyeyle. Metanları bulan avtomakinesi de var. Orada duruyoruz hamasını. Bakalım. Balonları yenge sizdekiz. Oldu. Salonu görsek salon eşik afşı kadar bana. Balık taşlanan çol kullanmayan barlar var. Açkanızı avtomatik arabka. Tepege zaten kameralar koyulgan avtomakinaga. Rullar almıştırılgan. Parabe kanca bugün iken olsun. Bir yüzü on yetti bin 629 km basıp etken mecikarları geçe bol mecikar yemez egen smart watch digam ama değişken lükler geçe bol egen arkasını açıp koysak arka işi karışkadan arka tamam salonu görünüşlere 2016 yazdı yani ki 15 defası. Bana zaten kamerası. Zapas falan cöyde tırptı. Bana. Propan, propan. Propan ekran. Tabletki ekranı. Bakın kaç böyle yaptı? 100 milyon nafı. Varyantı yok mu? Yok. Varyantı yok. Hayırdır ki? Den oldu uzun ekle. Narx ana savda sancha o'tib turibdi aka. Ha, savdo bo'lgan. Savdo bo'lgan, hozir endi. Robek qancha bo'lgan? 420. Telefon nomer aytib qo'ying. 99 lik. 570. 77 17. Gentra sergan abonachilarimiz 2020 yilda ishlab chiqarilgan Gentra ekan. Balonlar yangi balondan qo'yilgan, to'rtalasi ham tonirovka qilingan bo'ldi mana. Hammasi oldi orqa 11000 probeg deyapti akalarimiz. Bular aqua print qilingan. Poligimiz bor, chol qilinmagan avtomat korobka variantidan. Xo'p, salonning ichki salon ko'rinishlari hammasi. Ayta orqasi bir bor, so'rasmon. Tonirovka. Ish kafshalar orqa tomonda. Zapas balonlarım joyda turibdi. Dam karatlar ham. Qancha istiyorsunuz? Ha. Mana zarar to'liq ko'rish. Kanar qancha bo'ladi aka? 2020 aka 11 ming yurgan. Narx qancha bo'libdi aka? 150 milliondan narx bo'cha. 80 aytyapti aka, yangi. Bor, variantiga ham bor. Boshdan qanchasini bersa aka? Narx qanday? 30-40% ni bersa bo'ladimi? Boshdan 30-40% bo'lsa, qolgan vaqt kelsa bo'ladi. Telefon nomeri ayting aka. 99 lik. 557. 16. Den oldi kema? Gentra so'ragan obunachilarimizga 2018 yilda ishlab chiqarilgan Gentra mana bu. Mana balonlar yangi.
salonda askaramız. Salon işini aşkar. Ve mikirden kılınken. Alfalık çıkalık taşlamayın. Atamaşın nege uzun barları. Metalları barakana. Aldığını kapat demir açık paramızı gerek kapat da. Anaklarla. Ana torlarda ana metallarga chamasi bor. Kamchiligi yo'q, hech qaysi joyda ekan. Kamchiliklari yo'q. Kraskalar toza. Haydash kerak, kraskasi yo'q. Kraskasi ham yo'q. Faqat haydash kerak deyapti. Probegini ko'rsak 61 ming. 61 ming probeg. Biraz. Kul fikrini kadar. Yangi. Ana jentra yozuvlar bilan. Yangi metan. Zapas varonlar joyida, damkaratlar joyida. Ko'rinishi. Aka narxi qancha bo'lyapti? 110 deyapti. 110 million narx bo'lsa, variantiga ham beramizmi aka? Yo'q, yo'q. Faqat narxiga? Qayerdagi? Shu Oltinsoydimi o'sha? Oltinsoy? Oltinsoy tumani avtomashinasi. Savdosi ham qanchagacha turibdi aka? Savdo endi xudo xohlasa. Endi birinchi chiqishida. Aha, telefon nomeri aytib qo'ying aka. 91 kod bilan 982 3505. Kobalt söylegen obuna silahımız ki 2021 yılda işlep çıkarılıyken Kobalt bana gene gidiyor. Hop. Hala hiç nama koyulmayken dizinde yurttu. Bana onlar arasından yenge. Sana onu kız. Bana aç varas mı ki? Açıp görsek. Sana eşik aşık kadarı prabe kança bugün. 1316 kilometre masrafını basıp ötken. Alkolik çalıştı bakalım mı? Yani mühendislik tarafları yenge. Rullar geçmeden selifanda durdu. Orkasını. Bunamız hazır hake getir. Keşke şu kadar. Bak otomanı kısımlar. Olmuyor. Yenge. Avtomasyonu. Aka bunlar kanca bile yaptı? Bunun narxi qancha bo'ladi? 125 million narxicha. Varianti yo'qmi? Varianti faqat narx bo'lsa kelishib bo'ladi. Bular ham sizlarda, bular ham oyda keyin oxirida nomerga aytamiz. Buni yil necha deysiz? 2019 yilda ishlab chiqqan. Bunga ham benzinda yurtdim aka. 21 ming probeg bo'lgan. Aka, o'n taraflarini to'liq ko'rdingiz. Bunday yumshoq balonlar taqilgan. 4 tala balon ham yumshoq balonlar. Salonni shuni ko'ramiz. Polik qo'yilgan, manerga kobaltni keldan yopishtirilgan, barholi qo'yilmagan, 21 ming probeg bo'lgan. Xo'p, mana ichki salonni ko'rinishlar. Mana mana tarafini ko'rinishlar, ichki tomonlari. Kapsulalar hammasi toza, masalan. Hamma joyi. Radnoy turibdi. Buna narx qanchaga? 115 deyapti. 115 million narx qo'yishyapti. Buni ham varianti yo'qmi aka? Variantiga yo'q. Kraska ham emas toza. Buni yil necha? 8. Oshna. Mana yana Gentra. Hop, 2018 yilda ishlab chiqarilgan avtomashina. Zaygalar mana metani bor. 4-chi paket ekanda. Metan. Mana yon tarafini to'liq ko'rinishi. Mana balonlarni ko'radigan bo'lsak, balonlar ham bir qismini deb salonni ko'rsak. Mana salon eshik ochkalari bular. Aqua print qilingan. Polk yaxshi tashlangan. U chiqolmi ustiga chiqol kiydirilgan. Chiqol kiydirilgan avtomashinaga. Barlari mana. Hop, probeg qancha bo'lgan? Ast probeg ko'rib o'tsak. 28991 km. 29 ming desak ham bo'ladi. Salonda boshqa o'zgartirishimiz yo'q. Kulishi ham o'ziniki. Orqasidan ochib ko'ramiz.
Mana orqa eshik ochib chiqqanlar orqada ham qimmat poliglar turibdi. Mana ko'rib turibmiz, mana nima o'xshadi. Luksus. Shunga ham bo'lgan. Shunga ham bo'lgan avtomashina. Atrofini ko'rib shu orqasini ochib ko'rsak, temir metani bor. Zapas bo'lanlar joyida. Aka buni narxi qancha bo'lyapti? Gentra narxi aka? Qaysi? Gentra. Mendan aka, mendan. Narx qancha bo'lyapti? 120 deb. 120 milyon narx qo'yish. Tirikchiligimi yo yo'qonchiligimi? Gentra narxi aka, qo'shnamiz. Bu shovimiz ham shu ochida. Uchalasiga bitta nomer berasizmi aka? Ha, bitta nomer. Nomer aytib qo'ying. 99 ko'rib bilan 076 91 76 Denot dedingizmi? Sho'rchi tumanining avtomashinasi. Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2018-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt. Bu 2-chi fasl aka? 2-chi faslda metallargacha bor avtomashinalar. Mana skanerlargacha hammasi turibdi, obyektlar. Xo'p. Balonlar yangi balonlar, 14lik. Salom. Salomlar ko'rsak, mana eshik afishkalari probek 49000 bo'lgan. Mana 49000 probek. Bu yerga nikeldan qilingan, bu yerdan nikeldan. Orqani ochishga bagajnikka aloq qo'yilgan. Vedal ko'rinishlari barlargacha bor. Hop, audio ham o'ziniki. Bluetoothli menimcha yo'q. Bluetooth ekan. Bluetooth yo'q. Kichik salon ko'rinishi. Orqani orqa ochadimi? Mana orqa eshigini ochganlar. Orqada hammasi dena bilan ko'rishdan ko'rib turamiz. Mana temir metan. Yangi. Zapas balonlar joyida, tankrat, hammasi. Narx qancha bo'lyapti aka? 105 ming. 105 ming narx qo'yapti. Kraskalar hammasi toza? Toza. Variantiga bormi yo'qmi? Variantni kiritib beramiz, test qilib turaman. Aha. Terdan kolkalay. Bersa bo'ladi. Telefon nomerini aytib qo'ying. 91 579 3489 3484. Qayerdagi edi? Termiz. Termiz avtomashinasi.